Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va Diabzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz mana Namangandamiz. Andijonli akalarimiz yangi uslubda, ya'ni tomlar yoqib berishayotgan konteyner materialda 25 metrgacha ustunsiz shaklda har qanday binolarga, teplitsalarga va xohlasangiz bekatlarga yoki moykalarga farqi yo'q. Qanaqa binoingiz bo'lsa, tomlarini shunaqangi mustahkam 25 metrgacha ustunsiz shaklda chiroyli qilib yopib berib ketishayotgan. En qizig'i ustakalarimiz O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatishadi. Vodiy, Voha, Toshkent farqi yo'q. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Video davomida sizlarga mana shunaqa tomda yangi sotda yoptirsanglar, 1 kvadrat metri ustaqi material ham yo'q ichida necha pulga tushadi? Shu haqida sizlarga inshaalloh qo'limizdan kelgancha ma'lumot berib o'tamiz. Buni nima afzalligi bor desanglar, bu mahsulot juda ham chiroyli, mustahkam va tez bo'ladigan narsa. Videolarimizni boshladik. Xo'sh, bo'lmasam biz boshladik. Ustakamizdan ma'lumot olish boshlaymiz. Akasimisiz? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qachon qo'yasiz? Rahmat aka, xudoga shukr. O'zingiz andijonlisiz? Andijon asakasidan. Namanganda. Namanganda abi. 3 etajli binoda 3-chi qavat, ya'ni tom qismiga qilindi. Aha. Mana shu joy necha kvadrat metr aka o'zi? Bu yer 18 ga 35 aka joy. 18 ga 35 joyga qilingan. Aha, bez stoyka. Stoykasi qarang mana. Stoykasi. Ichkarisi stoyka, faqat chekalari stoyka. Aha. Bu material konteyner material. Konteyner material. Nechiga necha bo'ladi? Bu har xil razmerda bo'ladi. 4 ga 4, 5 ga 5. Ha, qanaqa xohlasa qilib beriladi. Qanaqa xohlasa qilib beriladi. Buni nechiga 18 35 desiz? Aha, 18 35. Bu yoq 18, bu yoq 35. Bu yog'iga ham ustun yo'q. Bu yog'iga ham ustun yo'q. Hoy, lekin zo'r qilibsizlar. Tomi anaqada tunkada qilingan-a? Aha. Shifr qilsa ham bo'ladimi? Shifr qilsa ham bo'ladi. Yana keyin aka, biz endi qishloq sharoitida shunaqa tom yopgandan keyin lombas qilaman ham deydida. Lombas qilsa bo'ladimi? Qiladi. Dahosi ko'tariladi. Bemalol ko'taradi. Lombas qilaman desa shunga moslab moslab qilinadi. Loy bosaman deganga loy bosadigan qilib beramiz. Qilib beriladi. Va hozir yangilik chiqqan yengil materialda penoblok materialda qilishyapti-yu. Shunaqa qilsa ham bo'laveradi. Yana ham yengil chiqadi. Yana ham yengil chiqadi. Tushunarli. Imini shu joyga menimcha 4 ga 4 ligidan qilingan-a? Ha, 4 ga 4 lig. 4 ga 4 ligidan qilingan. Xo'sh, chekalardan bitta ko'rsatib qo'yaylik. Hamma joyi bu joylari konteyner materialda, o'rni chekalari ham hamma joy konteyner materialda bo'lgan. Qayerda yog'och ko'rdim? Yog'och ko'rmadim. Yog'ochdan hali tunkachilar ishlatibdi. Chekasiga. Aka, mana shu joy 1 kvadrat metr necha puldan tushdi? Bu joyimiz o'lchamga qarab, joyga qarab qilinadi. 130 mingdan 170 minggacha qilib beramiz. Joyga qarab. Mana shu holatdagisini. Mana shu holatdagisi 140 mingdan tushgan. 140 mingdan tushgan. Misol uchun joy qiyinroq bo'lsa yoki noqulayroq bo'lsa, u hali katta hajm o'zgargan sari o'zgaradi. Ha, narx o'zgaradi. Stokalar qo'shilib qolsa, stokasiga qo'shilib qoladi shu. Tushunarli. Buni o'zi qancha vaqtdan beri qilinadi aka? Bu 20 yildan oshdi. 20 yildan oshdi. O'zi sifatli mahsulot bo'ladi. Misol men ham mana 1 yildan beri to'g'risi qulish og'asiga qattiq kirdim. Xabarim bo'ldi. Ko'p joylarda shuna qilyapti. Misol katta obyektlar ham va qurilishda ozgina shunga odamlar ham shuna qilyapti. Bekatlar tepasida ham ko'ryapman, moykalar tepasida ko'ryapman. Arzon, keyin bizni xizmatimiz hamma yo'q o'zimizdan. Hamma o'zidan. Qildirayotgan odam boshqa o'tirmaydi-da. Mana pulni sanaytaman. Pul sanaydi bo'ldi. Biz o'zimiz hamma mahsulotimizni yetkazamiz. Ustalar o'zimizdan, hamma yo'q o'zimizdan. Mahsulot ham o'zingizlardan chiqadi. Hamma o'zimizdan, mahsulotlar ham o'zimizdan. Aytgan razmerda, aytgandek qilib yasab beramiz. Yasab beriladi. O'zbekiston bo'ylab xizmat qilamiz. O'zbekiston bo'ylab. Farqi yo'q. Deylik aka, mana oddiy moykalarga taxminan necha pullardan tushyapti? Moykalarga metr o'lchanadi-da, metrga hisoblanadi. Arzonroq bo'ladi moykalar. Necha pul eng arzon? 80 ming, 90 ming. Kvadrat 80 ming, 90 minggacha qilsa bo'ladi. Endi ularga loy bosilmaydi. Loy bosilmaydi, ha. Shu tom bo'lsa bo'ldi. Mustahkam tom bo'lsa bo'ldi. Endi bu joylar anaqaroq bo'ladi. Ularga loy bosadi-da tevasiga. Ha, loy bosiladi. Loy bosiladi. Loy bosiladi. Loy yoki nimadan qo'yiladi? Utuplit qilinadi. Utuplit qo'yiladi. Bu yerda endi katta menimcha mol bo'lsa kerak. Bu yerda bilasizlar Shamshobo bozori. Shunaqa stroytni qanaqadir magazin bo'ladi, shuning uchun chiroyli shaklda tepalarni qilinyapti. Tepasi tunka bo'ladi, shifr qilsa ham bo'ladi. Shifr qilsa ham bo'ladi. Hozir aytib o'tgan narxlarimiz tunkasiz. Tunkasiz, ha. Tunkasini olib beradi, qotirib beradi. Tunkasini ham birato'la qotirib beraveradi. Qotirib beramiz, xizmat ichida. Xizmat ichida bo'ladi. Tunkani olib beradi tamom. Olib beradi, qotirib beradi. Tunka necha pul bo'lyapti o'zi? Tunika har xil aka. 59 mingdan boshlab ko'tarilib ketaveradi tunikalar ham. Kvadrati. 55 ming, 59 ming. Qani yuqasiga qaralasizda u ham. Tushunarli.
Keyin hozir aytib o'tgan narximiz O'zbekiston bo'ylab bir xil narx. Bir xil narx, xudo xolasa. Xudo xolasa jamoalar ko'p. Aha, jamoamiz ko'p. Komanda ko'p, bemalol qilib bera olasiz. Va aka, eng hozir biz obunachilar qiziqtirar ekan savol. Uyimni qaldirmoqchi bo'lsam, oddiy uyga. Oddiy mana dehqon uyiga qilsa necha pulga tushadi? Dehqon uyiga qilinsa, dehqonda devorlar bo'ladi, peregorodkalar bo'ladi, arzonroq bo'ladi. Necha pul aka? Summasini 120 ming 130 ming atrofida tushuradi. 120 ming 130 mingdan boshlanib, yana ko'tarilaveradi. Talab birdiga qarab ketib, ketilaveradi. 120 mingdan tushadi. O'rtacha endi tunkani ham bir 70 ming so'm o'yladigan bo'lsak, 190 mingdan ketadi. 190 ming, boring 200 ming atrofiga borib. Atrofiga tom qismi 1 kvadrat metri shunaqadan tushadi. 10 kvadrat bo'lsa 2 million bo'ladimi? 100 kvadrat bo'lsa 20 million. 10'ga 10 bo'ladigan bo'lsa 100 kvadrat 2 million bo'ladi. 20 million. 20 million bo'ladi. 100 kvadrat bo'ladigan bo'lsa 20 million so'm. Pul ketar ekan. Endi kimdir qimmat deyish mumkin. Tabiiy, sizlarga ham savol bersa kerak-ku, nimaga? Ha, beradi. Nimaga qimmat o'zi? Bizda endi hamma yo'q o'zimizdan bo'lgani uchun ustalar ham mahsulotlar o'zimizdan joyiga qarab turib qilib beramizda. Nima deysiz, yog'ochdan uzoq yil xizmat qilib bera oladimi? Yog'ochdan xudo xolasa uzoq yil xizmat qiladi. Yog'ochdan arzon ham tushadi bu hozir. Yog'ochdan arzon tushadimi? Hozirgi mana shu momentga hisoblasa arzonroq. Mana. Endi menga eng yaqin nima tomoniga qulay deydigan bo'lsangiz, bu konteyner asosan davlatdan davlatga o'tgani uchun buni ishlab chiqaruvchisi juda mustahkam qiladi-da. Qayta ishlanmagan materialda. Suvga ham mustahkam qiladi buni. Hamma narsaga mustahkam, yomg'irga mustahkam qilgani uchun bu narsa chirimasligi bilan mashhur-da. Aha, chirimaydi. Shuning uchun bemalol xotiramasdan qildirsanglar bo'ladi. Endi kimgadir yog'ochli tom yoqadi. Yog'ochli tom yoqadigan odamga bemalol yog'ochli tom qildirsin. Kimgadir shunaqa yangi uslubdagisi ma'qul. Sizga qanaqasi ma'qul keladigan bo'lsa, o'tog'ingiz chiroyli qilib sakranis qilib ketishadi. Ekranda telefon raqamlar qoldiriladi. Aka, menga bitirgan obyektlaringizdan rasm videolar tashib bersangiz, video davomida qoldiramiz, ya'ni xudo xolasa. Har xil misol, bekat qilgansizlar, uy qilgansizlar, video rasmlarini qoldiramiz, video oxirigacha tomosha qilsanglar, xudo xolasa bir qator uni ham ko'rib o'tasizlar. Ya'ni uylar qanaqa shaklda bo'lishini bir qator ko'rib olasizlar-da. Akalarimiz Andijondan, ya'ni sat qo'yamiz. Sog' bo'linglar. Yana qanaqadir savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsanglar, xudo xolasa keyinroq yana bitta videorolik tayyorlaymiz inshaalloh. Shunda sizlarga yana batafsil ma'lumot beriladi. Yoki bo'lmasam, ekrandagi telefon raqamlariga bemalol murojaat qilsanglar, xudo xolasa sizlarga savollaringizga javob berib o'tib ketishadi.